Quyidagi qator bo'yicha moddalarning bog' qutubliligi qanday o'zgaradi? Moddalarni yozib olamiz. H brom, H yod, H futur, H xlor. Bog'ning qutubliligi nisbiy elektromanfiylik farqlari bilan belgilanadi. Demak, mana Mendeleyev darajali jadvalda odatda berilgan bo'ladi. Ftorniki nisbiy elektromanfiyligi 4, xlorniki 3, brom 2,8, yod 2,5, vodorodniki 2,1. Endi hozir ko'ramiz nisbiy elektromanfiylik farqlari qanaqa ekan. Vodorodniki 2,1, bromniki 2,8. Farqi 0,7 ayriladi. Kattasidan kichigi. Vodorodniki 2,1, yodniki 2,5. Farqi 0,4. Vodorodniki 2,1, ftorniki 4. Farqi 0,9. Vodorodniki 2,1, xlorniki 3. Farqi 0,9. Mana bu 1,9 edi. Demak, endi qanaqa o'zgaryapti ko'ramiz. 0,7 dan 0,4 ga o'tadi. Kamayyapti. Demak, qutubliligi kamayadi. 0,7 dan 0,4 ga o'tsa. Kamayadi A. Demak, 1A bo'ladi. 0,4 dan 1,9 ga o'tadi. Ortyapti. Demak, qutubliligi ham ortyapti. B bo'ladi. 1,9 dan 0,9 ga o'tadi. Kamayyapti. Demak, qutubliligi ham kamayyapti. Demak, A bo'ladi. 1A, 2B, 3A variantlardan ko'ramiz. D variant to'g'ri.